Assalomu alaykum. Mana, koronali darvozamiz ham bitib qoldi. O'ta скромный bo'lgan darvozamiz bu. Tevalari lazerdan foydalanganmiz, akalar. Bu darvozamizni eni 4 metr, bo'yi 3,70 bo'ldi, akalar, mana. Ha, qanatlariga kelsak, o'tayam скромный bo'lgan, qo'l mehnati, только ручной qo'l mehnati bo'lgan. Judayam скромный bo'lib chiqdi, akalar. Bu darvozamizni 1 kvadrat metrini 1 400 000 so'mdan, Xudo xohlasa, shu vodiy bo'ylab установка qilib ishlarni yetkazib beramiz, akalar. Bu darvozamiz bo'lsa high-tech darvoza, mana, ikki qavatli, ichi шумка li, вообще ovoz chiqmaydigan. Ko'rishlaring mumkin, hisoblari hamma yo'g'i bor, lazerlari ham yupqa лист dan bo'lmagan, qalin лист dan bo'lgan. Buni, mana, ko'ryapsiz, orqa tomoni ham sepib olingan, sepib turib keyin qo'yilgan. Buni orqa tomonini ham краска qilib sepib qo'yganmiz, akalar. Mana, buni sherigi, mana da qilib, hamma yo'g'ini germetika qilib, suv kirmaydigan, suv chiqmaydigan qilib, шумка qilib, germetika qilib chiqiladi. Mana, o'zini holati, mana, yamalmagan holati. Judayam идеальный ishimiz, tekis, mana, akalar, ko'rishlaring mumkin. Bularimiz ham ikki qavatliligini hisobiga 1 400 000 so'mdan vodiy bo'ylab установка qilib beraveramiz. Ko'rishlaring mumkin. Mana, endi kimgadir darvoza kerak, kimgadir darvozani oldiga шапка kerak. Шапка deganlarga шапка ham qilib beraveramiz, akalar, mana. Bunimizni 1 kvadrat metrini 400 ming so'mdan vodiy bo'ylab установка qilib beramiz, akalar. Agar объем i katta, 10 ga 5 yo 10 ga 20 bo'ladigan bo'lsa, ancha yarim pulidan ham qilib beraveramiz. Bunaqa kichkina kichkina bo'ladigan bo'lsa, ammo lekin 400 ming so'mdan ishlarni yetkazib beramiz, akalar. Mana yoqda, mana, peshat darvozalarimiz bityapti, mana, akalar. Ularimiz лист lari 1,3 bo'lgan, profillari ham 1,3 bo'lgan. Краска larimiz original, mana, ko'rishlaring mumkin. Краска dan oldingi holati, mana, ko'ryapsizlar. Лист imiz oppoq, yog' poq, chang pang hech narsasi yo'q, akalar. O'ta идеальный qilib ishlarni yetkazib beramiz. Bularimizni kvadratini 450 ming so'mdan boshlab 800 ming, 1 milliongacha ham chiqib ketaveradi, akalar, mana. Mana yoqda bularimiz bor, aka, mana. Ko'rishlaring mumkin, mana, растворитель da tozasida, mana, artib chiqilyapti. Bitta bitta, mana. Umuman changi, g'ubori yo'q, mana. Bularimiz ham 450 ming so'mdan 800 ming so'mgacha, 1,5, 1 million so'mgacha ketaveradi. Endi bunaqa so'rtalar ham qilib beraveramiz, akalar. Mana, so'rta, bu ham заказ. So'xga bu so'rtayimiz, so'xga заказ olingan bunimiz.